Assalomu alaykum. Barcha bizni YouTube kanallarimizda kuzatib turgan obunachilarimiz, Xudo xohlasa, universal дробилка larimiz navbatdagilar tayyor. Setkalar o'z komplekt holatida. Маховик 20 ta tishi bor. Xudo xohlasa, tishlari ham yaxshi. Xo'p, nomerlarimiz 92 165 02 12 33 kodi bilan 93 19 97 nomerda ham sardon ishlab turadi. Bemalol telefon qilib aloqa qilsalar ham bo'ladi, ma'lumotlar olish uchun. Oyoqlari katta-katta g'ildiragi bor. Xo'p, orqalarida tok ko'rsatib turadigan datchiklari, автозащита lari. Qolaversa, motorimiz o'zida ham tok ko'rsatadigan datchiklar bor. 6,5 kW, 3,5 ming оборот, 100% медный sertifikatlari bor, Xudo xohlasa. Borgan kunidan boshlab apparatlarimizni bir oydan garantiyasi bo'ladi. Xo'p, Samarqandlik akalarimiz oldin дробилка olishgan ekan, yana zakaz qilib so'rashdi. Xuddi shunaqa qilib chiqib bering deb. Tepalarini ikkitalik qilib qo'yib beryapmiz. Ham dumaloqligi, ham to'rtburchakligi ikkovsi bitta bo'ladi. Bunimiz ham to'rtburchak. O, bittasi yoqda turibdi, dumaloq ikkita. Xudo xohlasa, chiroyli qilib jo'natib beramiz. Kimga shunaqangi universal дробилка larimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga yozsa ham bo'ladi o'zimizga. Xudo xohlasa, chiroyli qilib, sifatli qilib yetkazib beramiz. Дробилка larimiz доставка lari mutlaqo bepul, O'zbekiston bo'ylab Xudo xohlasa yetkazib beramiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, 3 milliondan 3,5 milliongacha ham 2 million 800 minglik arzonroq дробилка larimiz bor. Hammasi nima deydi? Shunaqangi qalin стенка lik trubaga, tepalari ham qalin yaxshi materialga bo'lgan bo'ladi. Yupqa material ishlatmaymiz, Xudo xohlasa. Yupqa material deganda nima tushunamiz? Yupqa material mana bunga o'xshagan qo'limizga kelib tushib qolyapti mana. Ko'rishlar mumkin. Pichoqlarga qo'yiladigan narsalar. Biz ishlatadigan narsalar, Xudo xohlasa, mana bunaqangi qalin bo'ladi. Keyin маховик ga ham oddiy listlardan ishlatmaymiz. Xudo xohlasa, qalin 1 santimetrlik стенка lik list bo'ladi, ishlasak ham маховик lik bo'ladi bo'lmasa. Kimga shunaqangi sifatli universal дробилка lar kerak bo'lsa, bemalol qilsalaring, Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Маховик larimiz Xudo xohlasa, xuddi mana shunaqangi qalin bo'ladi. Ishlatadigan pichoqlarimiz ham yaxshi sifatli pichoqlar bo'ladi. Bemalol aloqa chiqarasizlar, Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Motorlarimiz qolaversa yangi ochiladi, yangi qo'yiladi, Xudo xohlasa. Hammasi 100% медный, alyuminlik bo'ladi. Borgan kunidan boshlab bir oydan garantiyasini beramiz, Xudo xohlasa, xizmat qilib beradi. Bunimiz mana og'zi kattaligi, yantoqda poyani somonlar chiqargan juda zo'r variant. Bu yerda ilashib qolmaydi, tiqilib qolmaydi, Xudo xohlasa, chiroyli qilib xizmat qilib ishlab beradi.